Качать qilmabdi-yu. Illa bolani o'ziga Тоже Alloh узбекский muhabbat bergan понимаете, bo'lsa, брат? mustasno. Lekin odatda bo'lmaydi. Только русский язык Lekin понимает. Арабский siz понимаю. hamma narsadan Араб, ko'ra арабский? muqaddam qo'yib, bor imkoniyatingizda Скажи что-нибудь слово. Zaruratdan tashqari, o'zi zaruratingiz. Скажи что-нибудь слово. Bekorchi Да. ta'mirlash, bekorchi kraskalarni На Без разницы, без разницы. Berolmasangiz bering o'zi. Shunda bolangiz. Скажи. Endi bir kishini imkoniyati katta. Арабский. So'raymiz, qancha Хотя bera русский olasiz? Знаешь? 1000 dollar bera olaman. Почему не знаю вообще? Сейчас с тобой общаемся. Bolasiga Что? 200 Давай, yetadi скажи. yoki 250 yetadi oyiga. Я YouTube отправляю тебе. YouTube. Просмотров много будет. Я Узбекистан, он африканец. Да? 1000 chiqadi cho'ntagingizdan. Африканец. Это моя, как Uni bolangizga bermang, uni berishga. Alhamdulillah, musulmon. Bolangizga 200 yetadimi? Или христиан? Нет, я мусульман. Musulmon. Твой хуй резанный, да? Muhtojlarga Хуй резанный. Xususan tolib ilmlarga. Знаешь? Хуй, Har хуй oyda qancha резанный. Qodirsiz bolangizni olib o'qishga? Понимаешь, хуй? 10 000 ga qodirmisiz? 10 000 chiqaring. Не знаю. Твой 250 хуй ni bolangizga резанный. bering. Не знаю. Это не мусульманский. Tolib ilmlarga ilm. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Do'stlar, biz Yevropadamiz. Haligi ushalmagan narsalarimiz ushaldi, xudo xohlasa.